Assalomu alaykum. O'zbek va jahon sportida sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing. Yarim o'rta vazn toifasida o'zbekistonlik professional bokschi Shohjahon Ergashev Instagram tarmog'ida muxlislariga savol bilan murojaat qildi. Avvalroq IBF tashkiloti amaldagi chempion Sabri El-Matias hamda da'vogar Shohjahon Ergashev jangiga buyruq berib, jangning 25-avgustga qadar o'tkazilishini buyurgan edi. Ammo bugun tongda Ergashev Instagram tarmog'i orqali oyog'idan jarohat olgani va o'tish jangi so'raganini ma'lum qildi. Nima deb o'ylaysiz? Chempionlik jangiga qadar yana bitta jang o'tkazib olsam bo'ladimi? Oyog'imdan olgan jarohatim ham sal bo'lsa-da tiklanib olar edi, deb yozgan Ergashev. Muxlislarning ko'pchiligi esa bu postga javoban Shohjahonning tezroq chempionlik jangida ringga ko'tarilishini istashlarini bildirgan. Yarim yengil vazn toifasida UFC kamari sohibi Aleks Volkanovski Islam Makhachevga qarshi Abu Dabida revansh jangi o'tkazishga tayyorligini bildirdi. Barcha yengil vaznda chempion bo'lishni istashimni biladi. Makhachevga qarshi revanshda ishtirok etishimni ko'pchilik xohlayapti. Menga ushbu jang kerak. Bizning birinchi jang barcha kutganidek dahshatli bo'ldi. 5 raund davomida biz ajoyib jang ko'rsatdik. Oliveira Islamga qarshi oktyabrda jang qilishdan bosh tortibdi. Bu mening imkoniyatim. Odamlarga tayyorgarlik uchun ko'p vaqt kerakligini aytishadi. Men esa oktyabrda tayyor bo'laman. Bu safar Islamni yanchib tashlayman. Revansh birinchi jangimizdan ko'ra dahshatli bo'ladi va hakamlar mening qo'limni baland ko'tarishadi, deydi Aleksandr Volkanovski. Bugun Paris shahrida para yengil atletika bo'yicha jahon chempionati boshlandi. Quvonarlisi, ayollar o'rtasida T11 klassida uzunlikka sakrash bahslarida yurtimiz sharafini himoya qilgan Asila Mirzayorova 5 metr 13 santimetr natija bilan oltin medalni qo'lga kiritdi. E'tiborlisi, Tokio 2020 yozgi paralimpiya o'yinlari kumush medali sohibi Asila Mirzayorova jahon chempionatidagi ushbu natijasi orqali kelgusi yil Parijda bo'lib o'tadigan yozgi paralimpiya o'yinlariga ham litsenziyani qo'lga kiritdi. Bu para yengil atletikachilarimiz orasida Paris 2024 paralimpiya o'yinlari uchun ilk litsenziyaga aylandi. Shuningdek, ayollar o'rtasida F41 klassida yadro uloqtirish bahslarida ishtirok etgan hamyurtimiz Kubaro Hakimova 9 metr 83 santimetr natija bilan kumush medalni qo'lga kiritdi. Bu yosh va iqtidorli para atletimiz ham ushbu natija orqali Paris 2024 yozgi paralimpiya o'yinlariga litsenziyani naqd qilib qo'ydi. Bangkokda o'tgan Osiyo Olimpiya Kengashining 62-chi bosh assambleyasida qit'amiz miqyosida o'tkaziladigan bir qator kompleks musobaqalari bo'yicha qarorlar qabul qilindi. Unga ko'ra, joriy yilning noyabr oyida Tailandning Bangkok va Chonburi shaharlarida o'tishi rejalashtirilgan 6-chi jang sanati va yopiq inshootlardagi Osiyo o'yinlari 2024 yilning fevral-mart oylariga qoldirildi. Xitoyning Harbin shahri 2025 yil o'tkaziladigan 9-chi qishki Osiyo o'yinlari mezbonligini qo'lga kiritdi. Xabaringiz bor, AQShning Nevada shtati Las-Vegas shahrida UFC 290 turniri bo'lib o'tdi. Oqshomning markaziy jangida yarim yengil vazn toifasi chempioni avstraliyalik Aleks Volkanovski meksikalik da'vogar Yair Rodrigesni 3-chi raundda texnik nokautga uchratdi. Quyida 13 ta jang o'rin olgan UFC 290 turnirining barcha natijalari bilan tanishing. Bor yo'g'i 4 ta jang g'olibi ochkolar hisobiga ko'ra aniqlandi. Qolgan 9 ta jang muddatidan avval yakuniga yetdi. Asosiy kart: Bo Nikal jangning 38-chi soniyasida Val Woodbjornni nokautga uchratdi. Den Hooker Jelin Tjornerni ochkolar hisobiga ko'ra yengdi. Drix Duplessi 2-chi raundning 2-chi daqiqasi 23-chi soniyasida Robert Whittakerni texnik nokautga uchratdi. Aleksandr Pantoja Brendon Moreno'ni hakamlarning ayri qarori bilan taslim etdi va chempionga aylandi. Oqshomning asosiy jangi chempion Aleksandr Volkanovski da'vogar Yair Rodrigesni 3-chi raundning 4-chi daqiqasi 29-chi soniyasida texnik nokautga uchratdi. UFC jangchisi Nursulton Ro'ziboyevni O'zbekistonda kutib olish chog'ida u vakillariga intervyu berdi. Keyingi rejalar: jangimiz ularga yoqibdi. Hozir ikkita vaznda ham jang qilishim mumkin. -77 va -84. Ertangi UFC 290 turniriga ham jang berishgandi, lekin oyoqlarimda jarohat borligi sabab unda ishtirok etmayman. Endi davolanib, yana AQShga qaytamiz, deydi Nursulton Ro'ziboyev. Qo'shimcha qilish lozimki, UFC dagi debyut jangida super g'alabaga erishgan Nursultonga
Andijon viloyati hokimi tomonidan 3 xonalik kvartira hadya qilindi. 2 karra sobiq UFC chempioni Conor McGregor USADA tekshiruviga qaytmagani va UFC'ning antidoping siyosatini to'g'ridan-to'g'ri buzganiga qaramay, yil oxirigacha Michael Chandler bilan jang qilishi mumkin. Bu haqda Las Vegasdagi matbuot anjumanida UFC prezidenti Dana White ma'lum qildi. U doping testidan o'tmagan, lekin bu yil 100% qaytishi mumkin. USADA qarori kimga qiziq? Conor bilan siz hech qachon voqealar qanday bo'lishini bilmaysiz. Shuning uchun kuzatamiz. Hozir bu narsalar haqida bosh qotirish uchun hech qanday sabab ko'rmayapman, deydi Dana White. Shu tariqa Dana Conorga AQSh Axel Doping agentligining 6 oylik doping tekshiruvi muddati haqidagi talabini e'tiborsiz qoldirishga ruxsat berishini ochiq-oydin ma'lum qildi. Bu esa test tekshiruviga qaytgan jangchilar uchun majburiy hisoblanadi. E'tiborlisi, USADA UFC'ning antidoping siyosatini tartibga soluvchi organ sanaladi va so'nggi so'z ushbu xizmatlar uchun to'lovni amalga oshiruvchi tashkilotda qoladi. Shu bilan birga jangchilarni doping uchun majburiy sinovdan o'tkazadigan shtatlar, atletika komissiyalarining standartlari va talablari McGregor hamda UFC uchun unchalik ham muammo bo'lmaydi. Conor McGregor va Michael Chandler o'rtasidagi jang 16-dekabr kuni UFC 296 turnirining asosiy jangi bo'lishi kutilayotgandi. O'rta vazn toifasida o'zbekistonlik UFC jangchisi Mahmud Muradov Instagram sahifasi orqali USADA nazoratidan o'tganini tasdiqlovchi suratini bo'lishdi. USADA har doimgidek toza deya suratni izohlagan hamyurtimiz. Eslatib o'tamiz, Mahmud Muradov 22 iyul kuni Buyuk Britaniya poytaxti London shahrida o'tkaziladigan UFC Fight Night turniri doirasida amerikalik Brian Barberena'ga qarshi oktagonga ko'tariladi. Hamyurtimiz hozirda Polshada bo'lajak jangiga tayyorgarlik ko'rmoqda. 12 avgust kuni Buyuk Britaniya poytaxti London shahridagi 02 arenada navbatdagi professional boks oqshomi tashkil etiladi. Mazkur boks oqshomining markaziy jangida super og'ir vazn toifasida Buyuk Britaniya vakili Anthony Joshua hamyurti Dillian White'ga qarshi ringga chiqadigan bo'ldi. Jang 12 raund etib belgilangan. Bu White uchun revansh jangi hisoblanadi. 2015 yili bo'lib o'tgan dastlabki to'qnashuvda Joshua muddatidan oldin g'alaba qozonishga muvaffaq bo'lgan edi. Eslatib o'tamiz, Anthony Joshua so'nggi jangini 1-aprel kuni Jermaine Franklinga qarshi o'tkazib, zafar quchgandi. Qizig'i, White ham oxirgi jangini Franklinga qarshi o'tkazgan va g'olib bo'lgandi. Eng yengil vazn toifasi o'zbekistonlik sobiq UFC jangchisi Saidyoqub Qahramonov ayni paytda AQShda bo'lib turibdi. U jamoadoshi amerikalik Terrence McKinney'ning UFC'dagi navbatdagi jangi uchun tayyorgarligida yordam bermoqda. McKinney 16 iyul kuni tongda ozarbayjonlik Nazim Sadixanov bilan jang qiladi. Ma'lumot uchun, Terrence McKinney UFC'da 5 jang o'tkazib, 3 g'alaba va 2 mag'lubiyat qayd etgan. Saidyoqub Qahramonov esa UFC'da 3 jang o'tkazib, 2 g'alaba erishgan va so'nggi jangda mag'lub bo'lgandi. Bizda hozircha shular. Xayr, sog' va salomat bo'ling.